Assalomu alaykum, do'stlar, kech farqi yo'q. Doniyor, Doniyor emas endi, Shehtazi kanaliga xush kelibsizlar, do'stlar. Bugun katapulta yasaymiz, do'stlar. Qarang, katapultaga redstone, taxta, o'taygich, o'tadigan, to'g'rirog'i o'zbek tilida, keyin suv paqirda, keyin tugmacha kerak bo'ladi, keyin bombalar ham kerak bo'ladi, do'stlar. Bugun yasab uchishni ko'rsatamiz, yasab uchib ko'ramiz bugun. Bugun emas, hozir. Do'stlar, albatta YouTube kanaliga obuna bo'ling va like bosing. Agar izohingiz bo'lsa, gapiradigan gapingiz kommentariyaga kichkina qilib yozib keting. Yaqinda, do'stlar, 20 ta obunachiga erishamiz. O'shanga kichkina sovg'am bor. Do'stlar, hop. Bu faqat, do'stlar, kreativda ishlaydi. Kreativda bo'lganingizda ishlaydi. Jonli bo'lib ketasiz. Hop, hozir beraman. Hop, qoling, mana ustiga chiqib qo'yaman. Day. 1 2 3 ketdik. Bosamiz va oba, do'stlar. Voy. O'ylardan ham uzoqqa ketdik. Mayli, do'stlar, shu joyda to'xtatamiz. Sizlar bilan Mini. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.